Salom hammaga. Ushbu videoda biz sizlar bilan textlarga style berishni o'rganamiz. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, meni body taglarim ichida bitta h1 tag va bitta p tag mavjud. Va buni brauzerda ochganimizda mana bunaqa shaklda ko'rinadi. Endi biz mana shu tekstga style berib, tekstga style berish haqidagi mavzumizni qisqacha o'rganamiz xullas. Xo'p, birinchi navbatda biz h1 tagga style beramiz va uni Css da tanlab olamiz. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz bizda font family. Agar siz Excel, Word yoki PowerPoint ishlatib yurgan bo'lsangiz, unda bilishingiz mumkin. New times Roman juda ham ko'p ishlatiladigan yozuv turi. Font family esa xuddi shunaqa turlarni ko'rsatadigan narsa. Mana masalan, men birinchisini tanlayman va buni saqlanib qilib, brauzerga qaraganimda mana h1 tagining yozuv shakli o'zgarganini ko'rishingiz mumkin. Font familyning vazifasi o'sha yozuvning shakliga bog'liq. Men oddiy sans serifni foydalanaman va buni saqlanib qilib ekraniga qaraganimizda mana bunaqa yozuvdagi shakl kelib chiqadi. Keyingisi bizda font size bizda turli xil shakl berishimiz, turli xil razmer berishimiz mumkin. Ushbu videoda men razmer berishda faqat pikseldan foydalanaman. Piksel bu o'sha bir pikselimiz ekrandagi bitta nuqtaning razmeriga teng. Bu yerda men hozir masalan 24 piksel beraman va buni saqlanib qilganimda mana shunaqa shaklga keldi. Keling, buni sal kattaroq piksel beramiz. Masalan, keling 30 piksel. Buni saqlanib qilib qaraganimizda mana sal kattaroq shaklga keldi. Xo'p, font family, font size. Keyingisi font style. Font style bizda normal, italic va boshqa shakllarda bo'lishi mumkin. Masalan, italic desak, buni saqlanib qilganimda mana bunaqa o'ng tarafga engashgan yozuv shakli kelib chiqadi. Xo'p, normal shaklda qoldiramiz. Normal. Font style bizlarning yozuvimizga style berishda ishlatiladi. Keyingisi bizda font weight. Font weight bizda mana bu yerda bor. Bold, bolder, lighter, normal, italic, inherit, unset. Bundan tashqari biz bularga raqamlar ham berishimiz mumkin. Masalan, men 8 bersam, ko'rishingiz mumkin, mana qalin rangga o'tib ketdi. Agar buni 1000 qilsak, masalan, ko'rganingizdek mana shu shaklga keldi. Xo'p, bunda biz masalan bold ishlatamiz, ya'ni qalin. Mana bunaqa yozuv shakliga keladi. Xo'p, keyingisi beradigan stylimiz bizda text align. Xo'p, text align bizda tekstimizni mana bu yerda center, ya'ni o'rtada, end, ya'ni oxirida, justify, left, right, start, initial, inherit. Mana masalan right o'ng tarafga qilsak, mana ko'rasiz, mana bu yerga o'tib qoladi. Agar biz buni left qilsak, chap tarafga. Hozir bizlar bunda oddiygina center qilamiz. Text align, text center. Mana bu yerda yozuvimiz centerga o'tadi. Center degani o'rta degani, markaz degani. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz text decoration. Text decoration bizda rang berishimiz mumkin yoki masalan underline berishimiz mumkin. Mana ko'rganingizdek, text decoration pastiga bitta chiziq qo'yildi. Bundan tashqari text decorationda rang berishimiz ham mumkin. Va text indent.
text indent. Bizda masalan matnimizda abzas uchun foydalanishimiz mumkin. Masalan, bu yerda bilinmasligi mumkin. Masalan, 30 piksel qilsak, mana centerdan 30 piksel o'ng tarafga ko'chganini ko'rishingiz mumkin. Buni hozir mana bu yerda center emas, left qilaylik. Left. Mana ko'rganingizdek, left qilib tegib turmayapti va 30 sm, 30 piksel o'ng tarafga shiljigan. Umuman olganda o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, bu abzasda ishlatishimiz mumkin. Ya'ni matn boshida abzas qoldirish uchun ishlatishimiz mumkin. Keyingi qiladigan ishimiz text transform. Text transform. Mana ko'rganingizdek, text transform capitalize, lowercase, non-uppercase, initial, inherit, unsend. Masalan, uppercase da foydalansak, bu bizda hamma harflarni katta harf qilib beradi. Agar buni lowercase qilsak, masalan, lowercase hamma harflarni kichkina harfga qo'yib beradi. Agar masalan mana bu yerda mana bosh harfim katta harf bo'lgan taqdirda ham bu yerda agar lowercase qilsam, hamma harflar kichkina harfda bo'lib qoladi. Xo'p, bizlar buni uppercase qilamiz. Uppercase. Xo'p, keyingi narsamiz bizda color. Color haqida oldin ham gaplashib o'tgan edik. Color bizda 3 xil. Normal color, ya'ni har bitta nomi. Undan tashqari bizda RGB, red, green, blue, ya'ni qizil, yashil, ko'k. Undan tashqari hex, ya'ni reshotka bilan boshlanadigan colorlar. Siz o'zingiz xohlagan colorda foydalanishingiz mumkin. Mana bu yerda men buni masalan blue deb yozaman. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz bizda word spacing yoki bo'lmasa letter spacing. Letter spacing. Letter spacing bu normal, initial, inherit, unsend yoki bo'lmasa o'zingiz xohlagan razmerda masalan M, RAM, X pikselda razmer berishingiz mumkin. Men hozir pikselda razmer beraman. Masalan, men 10 piksel desam, bu har bitta letter, ya'ni har bitta harfning orasida 10 pikseldan joy qoldiradi. Mana ko'rganingizdek, 10 pikseldan joy qoldiradi. Buni masalan 2 piksel qilsak, normal holatda bo'lishi mumkin. Mana ko'rganingizdek, mana shunaqa. Bundan tashqari biz letter spacing emas, word spacing. Word spacing masalan bizda 40 piksel deb olaylik. Bunda har bitta so'zning orasida 40 piksel joy tashlab ko'rsatadi bizga. Har bitta so'zning orasida. Letter spacing bizda har bitta harfning orasida, word spacing bu har bitta so'zning orasidagi masofani anglatadi. Keyingisi bizda line height. Line height men sizlarga paragrafda ko'rsatib beraman, chunki paragrafda aniqroq ko'rinishi mumkin. P brackets masalan font size keling 24 piksel. Keyingisi esa line height. Line height agar masalan bizga aniqroq ko'rinishi uchun men masalan 50 piksel qilaman. Hozir mana bizda mana bu paragraf tagiga qarab oling. Endi men buni saqlanib qilaman. Va endi qaraganimizda bizda har bitta line, har bitta qatorning orasida bizda 50 pikseldan joy qoldirayapti. Albatta bu veb saytimizda biz ishlatishimiz mumkin. Bu userning, ishlatuvchilarning o'qishini osonlashtirish uchun foydalaniladi. Xullas shunaqa gaplar. Bizda mana shunaqa shaklda biz textlarimizga style berishimiz mumkin. Font family, textlarning shakli, font size ularning razmeri, font style shakli u ham, font weight ularning qalinligi, ingichkaligi,
text align o'sha tekstimizning qaysi tarafda joylashganligi, left, right, chap o'ng yoki markazda. Text decoration, ularga color berishimiz mumkin yoki tagga chiziqcha qo'yishimiz mumkin. Text indent, bu bizga abzas qoldirishda foydalanamiz. Text transform, katta harf yoki kichkina harfda qilishimiz mumkin. Color, bu rang, o'zingiz bilasiz. Word spacing, har bitta so'zning orasidagi masofa. Letter spacing, har bitta harfning orasidagi masofa. Font size, bu aytdik. Line height, bu har bitta qatorning orasidagi masofa. Masalan, ikkita qatorning orasidagi masofa bu line height deb ataladi. Video yoqqan bo'lsa, unga like bosing. Bundanda ko'proq ma'lumot olishni istasangiz, keyingi videolarni kuzatib boring. Kanalimizga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.